bir bor ekan, bir yo'q ekan. Qaysidir zamonda Nasriddin afandi yashagan ekan. Uning devor darmiyon bir qo'shnisi bo'lgan ekan. U juda boy, haddan tashqari o'ziga bino qo'ygan, ko'ngli tor odam bo'lib, turli bahonalar bilan afandining ko'zini ochirmas ekan. Afandi qo'shnim ranjimasin deb uni ko'ngliga qarab kelaverar ekan. Shunday kunlarning birida ertalab boy yana afandiga baqirib ketdi. Voy Nasriddin! Voy-ey! Nima? Ana bu xorozing tong sahardan qichqiraverib bezor qivardi. Yo'g'-ey! Ha, shu bugunoq yo'qotmasang, uni o'zingdan ko'r. Xo'p bo'ladi. Tez bo'l. Iloj qancha. Qo'shnini rozi qilish kerak. Afandi noiloj yakka u yolg'iz xorozini olib bozorga ravona bo'libdi. Afandi xorozini yaxshi ko'rar. Undan ayrilgisi kelmasdi. Lekin na, bo'ladi. Afandi xorozidan ayrilganiga ezila-ezila uyiga qaytibdi. Kech kiribdi, tong otibdi. Kunlar shu tariqa bir-birini quvib o'taveribdi. Endi saharlab xoroz qichqirmas. Hech kim boyni uyqusini buzmas edi. Afandi ham boyni xarxashalaridan quloqi tinchib, xayriyat, qutuldim deb o'ylardi. Ammo kunlarning birida boy yana afandiga dag'dag'a qilibdi. Oy, menga qara! Ana bu daraxting hovlimga soya solyapti. Hoziroq kes tashlamasang, umringni zindonda chiritaman. Afandi nochor qo'liga bolta olibdi. Hoy dadasi, shu urikni hosiliga ro'zg'or tebratib turibmiz-ku. Kesib tashlasangiz keyin nima qilamiz? Kesmasak boydan qutulmaymiz-da. Boyga ham boqqan balo bormikin? Afandi zora shu bilan qulog'im tinchisa deb o'yladi. Lekin sal o'tmay, boyniki yetmaganday, uni tannos xotini burnini jiyirgancha shang'illab qolibdi. Qo'shnining hovlisidan nuqul tezak hidi keladi. Jonimga tegib ketdi. Voy. Ha, nima gap? Bu yerdan ko'chib ketmasak, qutulmaymiz shekilli. Bo'ldi bas. Innamasam juda haddan oshib ketishdi bular. Voy, nima qilmoqchisiz? Buyog'ini. Buyog'ini menga qo'yib ber. Shu kuni afandi miyasiga kelgan fikrdan suyunib, devori tirqishidan mo'ralagancha boyni hovlisiga chiqishini poyladi. Ha, ovozing jon seni. Hashamdor kiyingan boyni ko'rishi bilan atayin unga eshittirib gap boshlabdi. Ey xudo, menday bir faqir bandanga rahming kelib, osmondan 1000 tanga tashlasang nima qilarkin, a? Lekin aytib qo'yay. Agar 1000 tangadan 1 tanga kam tashlasang ham olmayman, a? Voy. Voy, laqmay. Bir tanga kam bo'lsa ham olmasmish. Qara, ko'raylik-chi. Afandi, devor tirqishidan mug'ambirona kuzatib turar ekan. Boy ham yonini og'zini boylab, devor osha afandini hovlisiga tashlabdi. Hamyon jiringlab yerga tushibdi. Voy! Xudoyimdan aylanay. Afandi shu zahoti
yok. Tengelerini sana başlattı. Tört tenge, beş tenge. Efendi şimdi ne kılarken deyip kulağını devar getirdik. 999. İyi. Ey Xudo, 999 tenge iken ilaç kança? O'zimni bir tangamni qo'shib, 1000 tanga qilaman qo'yaman dedi. Nima? Afandi hamyonni qo'yniga solib, kula-kula uyiga kirib ketdi. Voy. Nima qilib qo'yganini o'ylab fig'oni chiqibdi. Alamdan ich etini yeb boshlabdi. Oxiri chidolmay, qo'shnisinikiga yugurib chiqib, jon jahdi bilan Afandini eşigini taqillata boshladi. Och! Afandi bu payt tangalarni qaytadan sanab o'tirgan ekan. Osiyapman Nasriddin! Sen meni naqillatding! Afandi pul to'la hamyonni shoshmasdan sandiqqa yashiribdi-da. Och! Yashiribdi-da. Eşikini açgani yukarı. Hazır, hazır. Kim o? Kelin bu adı? Hazırak. Pul tolu hamyonumni qaytarib ber. Xudoni o'zi menday faqirga osmondan inom tashladi. Shuni ham tortib olmoqchimisiz, uyati? Uni men tashladim. Yo'q. Sinamoqchi bo'lib, qo'lingga 999 tangali hamyonimni berdim. Sen lafzingda turmading. Hamyonimni olib qo'yding. Qaringa. Menga pulni Xudo berdi, siz emas. Shunaqami hali? Unda hoziroq men bilan qozixonaga borasan. Uzoqqa piyoda borishga xushim yo'q. Bo'pti. Yaramas. Kim boy? Hovlisidan chiroyli zotdor otini yetaklab chiqdi. Oy. Oy, harom o'lgur. Yur deyapman. Yur. Yapman, yürsençe. Oy tohta, tohta kayakta. Şurada tur, tek tur. Senge uzumlu atımını verip durma. Bu yırtlık yamağda at minişke uyuyelemem boy ota. Var mı hemen? Ma. Şundey kılıp. Aç göz boy noilaç. Hashamdor libosini afandiga yechib beribdi. O'zi esa uni 40 yamoq kiyimlarini kiyib olibdi. Qo'ymadingiz, qo'ymadingiz-da, boy ota. Qozixonaga borsak, bora qolaylik, mayli, debdi afandi. Shu tariqa ular yo'lga tushibdi. Yo'lda uchragan odamlar zotdor ot ustida viqor to'kib ketayotgan afandiga ehtirom bilan salom berib o'tisharmish. Haqiqatdan ham yo'l juda olis ekan. Ular uzoq yurishibdi. Nasriddin gerdaygancha zotdor ot minib borar. Uni eski tuskisini kiyib olgan boy esa yonida pildirab olib ketayotganmish. Va nihoyat ular qozixonaga ham yetib kelishibdi. Huzuringizga adolat istab keldik. Qozi ham
Afandilar, asilzoda boylardan biri deb ehtirom bilan kutib olibdi. Kelibsiz, muhtaram boy. Tortinmay aytavering, bizga nima xizmatingiz bor? Adolat posboni. Kamina bir halol, diyonatli insonman. Lekin mana u faqir kishi sen mendan 999 tanga qarzsan deb huzuringizga qo'yarda qo'ymay boshlab keldi. Ha, qani aytchi shu gap rostmi? Ha, u xudo menga 1000 tanga tashla, lekin 1 tanga kam bo'lsa ham olmayman deb turgan edi. Uni sinamoqchi bo'lib hamyonimni tashlagandim, lavzida turmay pulimni olib qo'ydi. Tushunmadim. Tuhmate, qo'y bersangiz bu kazzob enimdagi to'nimni ham meniki deyishdan toymaydi. Ha, meniki. Soqchilar. Yo'q. Qo'sa. Afandini tavoze bilan kuzatib chiqibdi. Albatta. Nasriddin afandi zotdor otni minib xirgoyi qilgancha uyiga yo'l oldi. Kechga yaqin feli tor, och ko'z boy, yuz ko'zlari shilingan, egni boshi yirtilgan, aftoda bir ahvolda oyog'ini sudray-sudray zo'rg'a uyiga qaytib kelibdi. U afandini hovlisi tomon qo'rqib-pisa qarab qo'yib, uyiga kirib ketibdi. Ertasiga tong sahardayoq lash-lushlarini yig'ib, xotini bilan allaqayoqlarga jo'nab ketibdi. Afandi xasis qo'shnisini shunday boblagan ekan. Shunaqa.